assalomu alaykum qadrli do'stlar amerika ovozining xalqaro hayot dasturi xonadoningiz mehmoni kelasi salkam o'n daqiqa davomida dunyodagi eng muhim siyosiy iqtisodiy va ijtimoiy voqealar tafsiloti bilan tanishing iroq matbuoti turkiyaning iroq shimolidagi dohuk viloyatiga hujumida sakkiz odam o'lgani haqida xabar beryapti turk artilleriyasi iroqning kurdiston mintaqasi chegarasida joylashgan zaho shahrini nishonga olgani aytilmoqda o'lganlarning barchasi sayyohlar turkiya qo'shni iroq va suriya hududlarida kurd jangarilariga havodan va maxsus amaliyotlar orqali tez tez hujum qilib turadi anqara kurdiston ishchilar partiyasi va xalq mudofaa otryadlari deb nomlanuvchi qurollangan kurd guruhlarini terrorchi deb biladi Vikramasinha... bugun shri lanka parlamentida deputatlar prezidentlikka uch nomzodga ovoz berdi aksariyat fuqarolar noroziligiga qaramay 225 yuz yigirma besh a'zolik qonunchilik organining bir yuz o'ttiz to'rt vakili olti muddat bosh vazirlik qilgan va so'nggi kunlarda prezidentlik vakolatini vaqtincha bajarib turgan yetmish yashar ranil vikramesinxeni prezidentlikka sayladi unga ovoz bergan qonunchilar vikremesinxening davlat boshqaruvidagi tajribasi mamlakatni iqtisodiy va siyosiy tanazzuldan chiqarishda yordam berishiga umid qildi shri lanka iqtisodiyoti bugun juda qiyin ahvolda yoshlar ayollar tizimni o'zgartirishga chaqirmoqda dunyodagi ko'plab muammolarga qaramay olg'a qadam qo'yishimiz kerak buning uchun bizga yangi dastur lozim xalq eskicha siyosatga qaytishni xohlamayapti parlament birlashib ish qilishi zarur dedi yangi rahbar sobiq prezident gotabaya rajapaksa o'tgan hafta ko'p oylik namoyishlardan so'ng mamlakatdan qochishga majbur bo'ldi <laughs> namoyishchilar vikreme sinxeni rajapaksalar sulolasi bilan bir deb uni ham iste'foga chaqirgan edi ular saylov natijasini norozilik bilan qarshilab namoyishlarni to'xtatmaslikka va'da berdi poraxo'r rahbarlarni deb butun mamlakat azob chekyapti xalqqa tegishli barcha pullarni o'g'irlashdi deydi aktrisa va faol damita aberatne prezidentlik uchun yana ikki siyosatchi kurashgan edi sobiq jurnalist va qonunchi dullas alahaperruma uchun sakson ikkita deputat so'lchi partiya rahbari anura kumara dissanayekaga atigi uch deputat ovoz berdi yevropa ittifoqi rossiya shimoliy oqim bir gaz quvurining yillik ta'mirdan so'ng gaz uzatishda davom etishiga ishonmas ekan tashkilot a'zo davlatlardan keyingi yil martigacha gaz iste'molini ko'ngilli ravishda 15% ga qisqartirishni talab qiluvchi favqulodda reja ishlab chiqdi uni a'zo davlatlar ma'qullashi kerak yevropa komissiyasi prezidenti ursula von der Leyenning aytishicha agar rossiya gaz ta'minotini to'xtatsa va mamlakatlar tegishli chora ko'rmasa qish mavsumida a'zo davlatlar qiynalib qoladi rossiya shantaj bilan shug'ullanyapti energiyadan qurol sifatida foydalanyapti rus gazi qisman to'xtaydimi yoki butunlay yevropa bunga tayyor turishi kerak dedi u tashkilotga a'zo mamlakatlar qish kelmasidan gaz omborlarini to'ldirishga harakat qilyapti ukrainada urush boshlanishidan oldin yevropa gazning qirq foizini rossiyadan olayotgan edi biroq so'nggi paytda ta'minot o'ttiz foizdan kamayib ketdi yoqilg'i tanqisligi yevropa sanoati va iqtisodiyotiga salbiy ta'sir qilyapti narxlar oshishiga sabab bo'lyapti masalan estoniyada oziq ovqat 127% ga qimmatlagan yevrozonada eng yuqori inflyatsiya darajasi aynan estoniyada qayd etilgan o'simlik yog'i tuxum go'sht sut kartoshkaga narx oshgan poytaxt tallin aholisi kamtarroq yashashga kamroq xarj qilishga urinyapti chegirmali mahsulotlarni sot tib olishga majbur bo'lyapti ba'zilar mashinasini garajga qo'yib velosiped haydashga o'tgan rossiyaga qarshi iqtisodiy sanksiyalarni jon jahdi bilan targ'ib qilgan va himoya qilgan estoniya kremlning javob choralarini qoralamoqda birinchi gal gaz o'tgan kuzda qimmatlashdi polsha va litva chegarasida migrantlar to'plangan paytda dekabr oyida putin NATO ni ogohlantirganida narx yana oshdi ukrainada urush boshlanganidan keyin esa uchinchi bor qimmatchilik kuzatildi deydi Tallindagi bank xizmatchilaridan biri inflyatsiya darajasi yevropa ittifoqidan chiqqan britaniyada ham yuqori iyun oyida bu ko'rsatkich to'qqiz butun o'ndan to'rt yetgan 1982 yildan beri eng yuqori inflyatsiya angliya banki uning sur'atini jilovlash uchun qator choralar ko'ryapti britaniya nafaqat iqtisodiy balki ob havo muammolari bilan ham yuzlashmoqda umuman yevropaning bir necha mamlakatida havo haroratining keskin ko'tarilishi natijasida o'rmonlar yonyapti yolg'iz portugaliyada 1000 nafar odam o'lgan iqtisodiy beqarorlik ayrim mamlakatlarda siyosiy tanazzulga ham sabab bo'lyapti italiyada hukmron koalitsiya ichidagi kelishmovchiliklar sabab o'tgan hafta bosh vazir mario Draghi iste'foga ariza bergan edi biroq mamlakat prezidenti uning iltimosini qondirmadi Draghi bugun parlamentning yuqori palatasida so'zlab siyosiy partiyalar uni qo'llab quvvatlamasa hokimiyatda qolmasligini bildirdi unga ko'ra mamlakat ukrainadagi urush qimmatchilik ijtimoiy tengsizlik bilan yuzlashyapti bugun senatda ertaga esa quyi palatada hukumat kelajagi muhokama etiladi agar partiyalar hamjihatlik ko'rsatmasa va dragi iste'foga chiqish fikridan qaytmasa erta saylov sentyabr yoki oktyabrga belgilanishi mumkin britaniyada konservatorlar partiyasining lideri va mamlakat bosh vaziri lavozimi uchun poygada ikki finalchi aniqlandi 11 siyosatchidan 9 tasi bir necha kun davom etgan ovoz berish jarayonida birma bir, etken, bir poygadan chiqib ketdi bugun kichik savdo vaziri penni mordon ham kurashni to'xtatdi 357 qonunchidan 137 tasi sobiq moliya vaziri rishi sunakga 113 tasi esa tashqi ishlar vazirasi lis trasga ovoz berdi mordent nomzodini bir yuz besh qonunchi qo'llab quvvatladi endi partiyaning ikki yuz ming a'zosi pochta orqali ovoz berib beshinchi sentyabrgacha g'olibni aniqlaydi sunak shu kungacha o'tkazilgan barcha ovoz berishlarda peshqadam bo'lib keldi goldman sax bankining sobiq moliyachisi ming to'qqiz yuz elliginchi yillardan beri soliqni eng ko'p oshirgani bilan tanilgan tras esa bosh vazir bo'lsa soliqlarni tushirishga va'da bergan birlashgan millatlar tashkilotining afg'onistondagi missiyasi so'nggi 10 oydan beri mamlakatni boshqarayotgan Taliban hukumatini suddan tashqari qotilliklar qiynoqlar asossiz hibsga olishlar g'ayri insoniy jazo berishlarda aybladi missiya hisobotida aytilishicha harakat asosan eski hukumatda ishlagan xizmatchilar inson huquqlari himoyachilari jurnalistlar va ayollarni nishonga olgan shu bilan birga deyiladi hujjatda bunday noqonuniy harakatlarga qo'l urganlar jazosiz qolgan tolibon so'zlovchisi qori yusuf ahmadiyning aytishicha hukumat yaqin orada bu ayblovlarga munosabat bildiradi rasmiylarning bungacha bir necha bor aytishicha ayrim insonlar va muayyan guruhlarga aloqador odamlardan o'ch olish maqsadida amalga oshirilgan bunday hujumlar rahbariyat ko'rsatmasisiz yo'l qo'yilgan o'zboshimcha harakatlardir jangarilarga bunday harakatlardan o'zini tiyish buyurilgan hisobotiga ko'ra noqonuniy jazo kompaniyasiga ezgulikni targ'ib qilish va illatlarning oldini olish vazirligi hamda bosh razvedka boshqarmasi asosan qo'l urgan ayollar va qizlar ta'lim olish ishlash ijtimoiy va kundalik hayotning boshqa jabhalarida ishtirok etish huquqlaridan qadamma qadam ayrim hollarda esa butunlay mahrum etilgan deyiladi bmt idorasi hisobotida unga ko'ra tolibon hokimiyatga kelganidan beri yetti yuz odam o'ldirilgan aksariyatining islomiy davlat jihodchi to'dasiga aloqadorligi aytilmoqda shu bilan dasturimizga yakun yasaymiz keyingi safar ko'rishguncha salomat bo'ling men odil ro'zaliyev <laughs>